Avvalambor assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan kamina Azamjon Davronov sizlar YouTube'da Azamlogus kanalini kuzatib bormoqdasiz. Aziz do'stlar, bugun talab va istaklarga binoan biz juda ham bir chiroyli uy proyektimizni tayyorladik va buni o'z navbatida sizlarga havola qilishni boshladik aziz do'stlar. Agar video roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta savol, takliflar, murojaatlar bo'lsa, kommentariyda yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Videomizni to'liq holatini birma-bir video davomida xonalarni razmeri va qancha joyga to'g'ri keladi barchasini ma'lumotlarini berib boramiz. Xo'p, aziz do'stlar, video roligimizni boshlasak ham bo'ladi. Albatta, mana ko'rib turganingizdek, mana shu uy proyektimiz. Xo'p, bu tarafdan ko'rinishi 19.90 santimetrni tashkil etadi. Yon tarafdan esa razmerimiz 14 metru 70 santimetrini tashkil qiladi. Albatta, oldi tarafdan ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bemalol ko'rib, o'zingizga yoqqan bo'lsa, albatta mana shu chizmadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Buni har xil rasmlari va to'liq chizmalari Telegram orqali olishingiz mumkin bo'ladi. Qolgan razmerlari ham albatta to'laqonlik yozib ko'rsatib beriladi aziz do'stlar. Bu chizmamizni razmerini uzunligi va enidagi razmerini aytib o'tdik. Bu holat 4 sotikli joyga albatta juda chiroyli tarzda tushadi. Ya'ni 4 sotiklik uchastka bo'lsa, ana shu yerga mana shuni qursangiz juda ham chiroyli tarzda tushadi. Ya'ni 19.90 santimetr yon tomondan esa 14.70 santimetrni tashkil qiladi. Xonalarimizning razmerini ko'rsatib boramiz. Xo'p, birinchi xonamiz aziz do'stlar 3.70 ga bu tarafi 4 metr bo'ladi. Ya'ni 3.70 bu tarafi esa 4 metr bo'ladi. Xo'p, bu xonamiz ko'rib turganingizdek, eshikdan kiraverishda koridor joylashgan. Koridor, ya'ni bu xonamizga mana bu yerdan kiramiz. To'g'risida esa dush joylangan. Bu yerda bu dushimizning razmeri 250 ga 2 metrni tashkil qiladi. Ya'ni 2 metr bu tarafi bo'lsa, bu tarafi 250 ni tashkil etadi. Koridorimiz ko'rib turganingizdek 1.5 ga 1.5 ni tashkil qiladi. Bu tarafi esa xonamizning razmeri 3.50 ga, ya'ni bu tarafi 3.5 metr bo'lsa, bu tarafi 4 metr holatda. Bu xonamiz ham xuddi shu bilan bir xil holatda joylashgan, ya'ni 4 metrga 3.50 ni tashkil etadi. Umumiy olib qaraganda do'stlar, barcha xonamizni devorlari, oldi va orqa o'rta devorlar barchasi 40 santimetr betonga moslangan, ya'ni g'ish urish jarayoni 1.5 qator g'ish ursa bo'ladi. Bu albatta barcha xonalar bir xil razmerda 40 santimetr betonga mo'ljallangan holati. Bu holatni tushuntiradigan bo'lsak aziz do'stlar, xo'p, bu tomonini tushuntirib o'tdim va mana bu taraf ham aynan shu razmerda 3.5 metrga 4 metr, bu xona ham xuddi shu bilan bir xil joylangan. Koridorimiz va dushovimiz ham aynan mana bu taraf bilan bir xil razmerda. Xo'p, bu xonamizni tushuntiradigan bo'lsak, bu xonamiz 3 metrga 3.50 ni tashkil qiladi va yonidagi xona ham aynan shu bilan bir xil holatda chizilgan. O'rtada glavniy xod, ya'ni bu yerda asosiy kirish eshigimiz bo'ladi. Ya'ni bu holat 2 metrga 2 metr mo'ljallangan holat. Ko'rib turganingizdek, eshikdan kirib kelganda bu yerda eshik qo'yib qo'yilgan, ya'ni biridan oshxona sifatida foydalansa bo'ladi. Ikkinchi xonamizdan esa umumiy holatda tashqaridan kelgan insonlarni, ya'ni uyingizga kelgan mehmonlarni mana shu yerda kutib olsangiz bo'ladi. Ikkala xona ham bir xil holatda. Albatta, bu ichkariga kirmagan holda mana shu yerga olib kirsa bo'ladi mehmonlarni. Bu tarafda deraza va oldida ham derazalari bor. Xo'p, ichkariga kirib kelishda sizlar ko'rib turibmiz, glavniy xod va yana bir eshik bor. Bu yerdan kirganda 1.5 metrlik koridor joylashgan. Bu koridorimiz umumiy holati mana bu yergacha davom etgan, ya'ni mana bu yerda bir oila yashasa
bemalol bo'ladi. Undan ketingi xonamiz esa bolalar yotoqxonasi joylashgan. Bu tarafta ham xuddi shu holat koridorimiz. Bu tarafi 1,5 metr bo'lib, oxirgi holati esa 1 metrgacha davom etadi. Bu xona, bu holati ham albatta bir oila yashasa bo'ladi va bu yerda yana bitta bolalar yotoqxonasi joylashgan. Ya'ni bu yerda ikkita xo'jalik yashasa bemalol ikkita oila uchun ikkita farzand bo'lsa juda ham to'g'ri keladi va mana bu yerda ota-onalar yotishi mumkin. Bu yerda ham ko'rib turganingizdek ikkita xona joylashgan. Bu xonamizni bu xonamizni kattaligi 360 ga 350 ni tashkil qiladi va bu taraf 360 bo'lsa, bu tarafdan 350 ni tashkil etadi. Bu yerda ham albatta bitta dushovoy ga joy qoldirilgan. Mana bu yerda ham esa albatta dushovoy bor. Ya'ni bolalar uchun alohida joy tashlab ketilgan. Mana bu holatimiz esa buni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu xonamiz 360 ga bu tarafni ko'rib turganingizdek 360 va bu tarafi 510 holatda. Ya'ni umumiy olib qaraganda bu yerda barcha oilaviy bo'lib hamma mana shu yerda ovqatlansa bo'ladigan xona. Ya'ni bu katta xonamiz barcha yig'ilib mana shu yerda ovqatlansa bo'ladi. Aziz do'stlar, video roligimiz mana shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizlarga yoqayotgan bo'lsa, albatta fikr mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Kanalda yangi kelganlar albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va bittadan like bosib podeshka qilasizlar degan umiddamiz. Yana ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar.